O'rtoqlar, mana ABS Damasimiz, ko'ryapsizlarmi? Sistemani, тормозной sistemani zo'ra, ajoyib yig'ilgan. Так, sizlarga hozir ручник ini ham ko'rsataman. Ko'ryapsizlarmi, ручник i уже масляный bo'ladi, ручник полный масляный. Qo'shimcha дополнительный ventilyatorlar qo'yilgan, bu suvga, do'stlar. Плюс gazel nasoslar qo'yilgan, bu suvni aylantirish uchun pompalari. Так, kardan kaltalashtirilgan, kardan kaltalashtirilgan. To'rtta поршень, bir, ikki, uch, to'rt, ko'ryapsizlarmi? Demak, motor boshqa turibdi bizada, ko'ryapsizlarmi? To'rt silindrlik, judayam ajoyib yig'ilgan, полный тормозной sistemalari, do'stlar, va albatta o'zimizni konditsioner radiatorlari Spark. Nima deyapti bular? Zo'ra, bu moshinani tagi boshqa dunyo, do'stlar.